Parvardigorim, mo'minligim sening irodangdir. Iymon muhabbatini qalbimga solgan ham, meni kufrdan uzoq qilgan ham, mo'minlik baxtiga sazovor qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, o'qigan namozim sening irodangdir. Namozni menga mahbub qilgan ham, namoz o'qish baxtiga muyassar qilgan ham o'zingsan. Robbim, tutgan ro'zam sening irodangdir. Ro'zaning mashaqqatiga muhabbatli qilgan ham, nafsim ustidan meni g'olib qilgan ham, ro'za tutish baxtiga musharraf qilgan ham o'zingsan. Parvardigorim, bergan zakotim sening irodangdir. Baxillikdan najot bergan ham, zimmamdagi haqni ado etishga tavfiq bergan ham, zakot berish baxtiga muvaffaq qilgan ham o'zingsan.